Hammaga salom. Bugungi mavzuyimiz juda qiziq. Biz sizlar bilan ingliz tilidagi singular and plural nouns, ya'ni birlik va ko'plik otlar haqida gaplashamiz. Do'stlar, oxirgi yangiliklardan quruq qolmaslik uchun Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Havola video ostida. Biz esa darsimizni boshlaymiz. Xullas, Jackni yaxshi tanisangiz kerak. U bir o'zi ko'chada. Jackning bitta mashinasi bor. Men hozir bir so'zni Jackga nisbatan 2 marta ishlatdim. Agar biz bitta narsa haqida gapirsak, singular noun ishlatamiz. Misol uchun, Jack has a car. Jackning mashinasi bor. Bu gapda car bu singular noun, chunki u bitta, to'g'rimi? Ajoyib do'stlar. Endi Bella haqida gaplashamiz. Bellaning bir nechta mashinasi bor. Buni biz plural nouns deymiz, ya'ni ko'plik otlar. Misol uchun Bella has many cars. Bellaning ko'p mashinalari bor. E'tibor bering, biz car so'ziga s qo'shimchasini qo'shdik. Demak, agar otimizga s qo'shimchasi qo'shilsa, u plural nounga, ya'ni ko'plik otga aylanadi. Keling, misollar keltiramiz. Apple olma. Apples olmalar. Book kitob. Books kitoblar. Pen ruchka. Pens ruchkalar. Oson deysizmi? Ha, xursand bo'lishga shoshilmang do'stlar. Ushbu qoidaning istisno holatlari ham bor. Ba'zi otlar ko'plikda s qo'shimchasiz yoziladi. Keling, ularni ko'rib chiqamiz. Child bola. Children bolalar. Mouse sichqon. Mice sichqonlar. Barakalla do'stlar. Yana bir qiziq ma'lumot. Ba'zi otlar birlikda ham, ko'plikda ham bir xil yoziladi. Misol uchun, sheep qo'y. Sheep qo'ylar. Fish baliq. Fish baliqlar. Zo'r. Do'stlar, bugungi darsimiz shu bilan yakunlandi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va videoni do'stlaringiz bilan ulashing. Xayr, salomat bo'ling.